Dostlar, assalomu alaykum. Amirobod avtosavdoda bugun sizlar, xudo xohlasa, ajoyib bundan Onix mashina reklama etib o'tamiz egalardan. Do'stlar, mashinamiz mexanika коробка. Леном, чехол polga hamma narsasi bor. 66 ming kilometr yurib turibdi, do'stlar. Katta displey deymi? Mexanika 3 pozitsiyam shunday dekallar do'stlar. 4 balon toza, metan gazlari bor. Расход yo'q 1000 so'mlik, to'g'ri minib ketaverasiz, do'stlar. Narxini ham ajoyib etib aytib o'tamiz oxirida. Do'stlar, mashinamiz 2023 yil ishlab chiqilgan, 66 ming kilometr yurib turibdi. Краска si ish o'rnida ozgina пятно bor. Keyin shu orqa eshikda bor краска. Boshqa hamma yeri 100% родной. Bemalol ustalaringizga ko'rsatib tekshirtirib olaverasiz, do'stlar. Mashinamiz narxiga keladigan bo'lsak, 132 million so'm pul narxi, do'stlar. Bank barter hamma narsa bor. Amirobod avtosavdo bemalol kelib, telefon qilib ma'lumotlarni so'rab olsangiz ham bo'ladi. Kelib shu yerda savdolashib chiroylatib olaverasiz. Barter ham aytamiz, любой turdagi mashinalaringiz bo'lsa, do'stlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, kelaverasiz Amirobod avtosavdo.